avvalambor assalomu alaykum hurmatli youtube tomoshabinlari sizlar bilan yangi kirashu t kanalida yana man doston shuhratovich do'stlar hozir mana o'zinglar ko'rib turibsizlar 2-3 kundan beri youtubeda odamni z qilib yuborgan z deganimi juda ham yaxshi bezor bo'lib ketgan odamlar mana shu bitta janjal bo'lib turibdi qirg'iz o'zbek janjali qo'pollashib ketaman buning uchun kechirasizlar Ay ayollar qizlar bo'ladigan bo'lsa yoki oila davrasida televizorda ko'rayotgan bo'lsanglar bu videoni o'chirib boshqa videoni tomosha qilishinglarni man tavsiya qilaman bu videoda nimalar deb qo'yishimni o'zim bilmayman buning uchun kechirasizlar agar haqiqatdan mana shu oila atrofida ayollar qizlar yoki bor joyda ko'rayotgan bo'lsangiz videoni o'chirib rost gap boshqa videoga o'tib ketinglar sizlar o'tguncha boshqa obunachilarga mani aytadigan bitta bitta gapim bor agar mani gaplarimni to'g'ri deb biladigan bo'lsanglar kommentariyaga o'zinglarni fikringni yozib qoldirishinglar mumkin yoki bularni qilib turgan ishi to'g'rimi yo'qmi o'zinglarni fikringlar xullas gap qisqasi nima deb yoz olsanglar yozinglar o'zinglarni fikringlarni videoni demak boshlaydigan bo'lsak man hozir ikkita дolbaеб haqida sizlarga bitta gap aytmoqchiman ikkita dolboyeb deganda man hozir kimlarni nazarda tutib turibman bitta o'sha endi qirg'iz o'zbek bola deb gapirsam tushunarliroq bo'ladi endi millat ajratdi boshqa qildi demanglar man unaqa odatim yo'q e, lekin odamlarni orasida bunaqa gap haqiqatdan judayam ko'p aytiladi judayam ko'p aytiladi ayniqsa rossiyada o'zinglarcha qirg'izistonliklar o'zinglarcha o'zbeklarni unaqa bunaqa deysizlar bo'pti o'zinglar ham anoq emassizlar bitta eng yomon tarafi bor sizlarda sizlar tarafdan bitta kuchuk akillasa boshqa kuchuklar ham akillab ketadi o'zbeklarda man haqiqat gapni aytaman xulosani o'zinglar chiqarasizlar buning uchun so'kishlaringiz ham mumkin mana to'g'ri qirg'iziston fuqarolari Men to'g'ri gapni to'g'ri patlatib aytishga o'rganib qolganman buni orqasidan menga nima keladi nima bo'ladi janjal bo'ladimi boshqa bo'ladimi bu meni qiziqtirmaydi o'rganib qolganman bu narsaga avval ham qilganman bunaqa videoni bitta qirg'izistonlik bitta tojikistonlik bola meni videomni tagiga kelib kommentariyaga hammang dalbayobsinlar men isbotlab beraman degan gapi uchun o'sha bolani yuzini mamataloq qilib chopib tashlashgandi Buna bu narsa bilan ishim yo'q erkakchilikda bo'lib turadigan narsa lekin hozir videolarni ko'rdim ko'pchilik chiqargan bu videoni o'sha vaziyatda qatnashgan qirg'iziston o'zbekiston bolalari ko'pchilik chiqargan bu narsani mana shu holatni lekin sizlar tarafdan bitta kichik akillab qolsa boshqalari ham akillab keladi biza tarafdan bitta kuchugimiz qaysidir тупой dolboyob sizlarni dolboyeb kuchuginglar bo'ladimi bizlarnimi xullas o'sha dalboy kuchuklarimiz akillab qolsa bizani boshqa kuchukvachchalarimiz yoniga ge... bormaydi nimaga bu ayb hozir kimda agar o'zbek mana shu kuchukda ayb bo'ladigan bo'lsa uni yoniga sizlarni kuchuginglar xirillab keladigan bo'lsa tarafini oladi bo'lmasa yo'q gapimni yaxshi tushundinglar degan umidda mag'zni yaxshi chaqdinglar degan umiddaman qirg'iziston fuqarolari ayniqsa bu gap sizlarga taalluqli ochiqcha gapiradigan bo'lsam agar sizlar tarafdan kimdir urush qilsa to'planib kelasizlar u haqmi nohaqmi sizlarga p sizlarga farqi yo'q uni mani vatandoshim millatdoshim kaltak yeb qolmasin deysizlar tamom u aybdormi yo'qmi ishinglar yo'q bizadan kimdir chiqib mana shunaqa sizlarga sakraydigan bo'lsa uni aybi bormi yo'qmi oldin so'rashadi mani o'zim ham kerak bo'lsa tilidan ketib qoladigan bo'lsa kimdir o'rtog'im bo'lsa ham kimnidir onasidan o'zi so'kib qo'ysa yoki kimnidir millatiga so'kib qo'ysa man uni yonida yelkadosh turib uni tarafini olmayman nimagaki bu uni jazosi bo'lishi kerak o'zi lekin silar tarafdan ta odam kelib buni bitta odam uradigan bo'lsa bu narsaga qarshilik qilaman nimagaki bu ikkita dalboya portasidagi bo'lib turgan narsa yaxshilab tushuninglar shu narsani buning uchun u yoqdan 10 ta, bu yoqdan 10 ta odam kelib bir biri bilan talpa qilib yoki boshqa 100 ta odamga 10 ta odam 3 ta odamga 1 ta odam qilib talpa qilib birov urib yurib janjalni kattalashtirish kerak emas bir yillari mana janjal kattalashib ketishini tushuntiraman bir yillari yangi yil kechasi qo'shni mahallaga bizadan 3 ta bola borgan ekan borib bitta yosh bolani urishibdi o'sha bitta yosh bola boshqa mahalladagi o'nta odamni olib kelib bizani ikkita uchta o'rtog'imni urgan bizani ikkita uchta o'rtog'imni tarafini olaman deb bizani mahalladan kattalar ketdi o'sha kattalarni ham u yoqdagi kattalar yig'ilib urib yuborishdi o'rtada mana shu ko'rdinglarmi ikkita uchta долбоебni deb butun mahallama mahalla urush bo'lib ketdi sizlar nimani xohlayapsizlar hozir o'zinglarcha tiktok blogerlar blogerlar bilan mana shu janjalni chiqarib turgan bilan shavkat e, buxariskiy deydigan bo'lsam aniq фактически to'ppa to'g'ri gapirgan bo'laman bu muammoni chiqargan o'zi boshini chiqargan shavkat buxarskiy degan bola ekan u фактически gapirmagan gapi uchun hozir tilidan yeb qo'ydi bo'pti buni накаления qilishibdi o'zidan o'zi chiqib man unaqa qildim bunaqa qildim deb qo'ygan ekan ko'chachasiga gapiribdi o'zicha o'zbek qizlarni unaqa dedi bunaqa dedi debdi bitta bolani rasmini chiqarib lekin isbot dalil faktini ko'rmadim youtubeda agarda o'sha bola haqqatdan shu gapni aytgan bo'lsa o'sha bolani o'zi birinchi o'rinda dolbayob so'kinyotganligim uchun ming bor uzr man boshida ogohlantirdim Men o'zimni aan bunaqa mavzularda boshida ogohlantirdim e, bu videoga kirmanglar deb so'kinadigan odam yo'qmi degan bo'lsa so'kinadigan video yo'qmi degan bo'lsa dedim kechirasizlar haqiqatdan ham o'zbek qizlariga o'zbek ayollariga shunaqa degan bo'lsa o'sha bola dalboyob yup. nimaga sizlarda ham tiqilib yotibdi bizada ham tiqilib yotibdi boshqa millatda ham tiqilib yotibdi har bir millatni yomoni bor har bir millatni yomon odami bor to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak millatni yomoni bo'lmaydi odamni yomoni bo'ladi семья не бывает без уродов deydi Ma, bu ko'pchilik ommabop bo'lib ketgan narsa shuni aytsam qisqaroq tushunarli bo'ladi sanda fohisha ko'p manda oz manda fohisha ko'p sanda mana unaqa deb gapiradigan o'sha dolbayob qirg'iz bola sanga gapim san bu gapni aytgandan ko'ra yig'laganing yaxshi nimagaki o'zbeklar ham tojiklar ham qirg'izlar ham musulmon musulmon ayolini yomonlab turibsan san fohisha sizlarda ko'p bizda ko'p voy доlbayob undan ko'ra harakat qilgin o'shalarni kamaytirishga bozorda olma sotilmaydi agarki o'sha olmaga umuman hech qanaqa talab bo'lmasa hech kim olmasa to'g'rimi fohisha bo'lmaydi agar fohishani o'sha ish qilishga klient bormasa buning uchun kim aybdor hammamiz aybdormiz faqat ayollar aybdor emas yaponiyada koreyada bo'lgan reydlarda o'zbekiston qirg'iziston fohshalari birinchi o'rinda turdi ikkalasi Bilasizmi shu narsani undan ko'ra o'zinglarni ayollaringizni o'shanaqa ish qiladigan ayollaringizni silatinglar, biz biza o'zimiznikini teyaylik musulmon qavmidan fohshalarni yo'qotaylik buni o'rniga u mahalla unaqa bu mahalla bunaqa degandek qilib yuribsizlar ikkita qo'shnini o'rtasiga nifoq solib yuribsizlar ikkita dolbayеb bizani qirg'iziston bizani o'zbekiston ikkalasi ham o'zimizaniki tojikiston ham o'zimizniki nimagaki biza musulmon davlatlarmiz davlatlarimizni o'rtasida qudandachilik bor bitta ikkita sang sizlarga o'xshagan dolbayеblar endi topilib turibdi to'g'ri lekin buni orqasidan qanchadan qancha odamlar hozir kaltak yeb kaltagi tagida qolib yuribdi undan tashqari yana bitta gap esimdan chiqishidan oldin aytib qo'yay youtubega yoki tiktokka chiqib oy qirg'izlar man saa falondek qilaman pismadondek qilaman deb kurakda turmaydigan gapni chiqib gapirib so'kinib реальный so'kinib turgan o'zimizni dalbayoblar tushundinglarmi youtubega chiqib yoki tiktok instagramga chiqib gapirish hammani qo'lidan keladi hammani qo'lidan keladi bitta podvalga kirib olib gapirish undan keyin qirg'izistonlik bolalar shu gapni aytib turgan o'zbeklar o'zbeklar unaqa qilaman bunaqa qilaman qo'limga tushganing oldimga chiqqaning deb turganlar sizlarga ham kerak bo'lsa zo'rdan zo'r chiqqan vaqtda o'zbek ham tinch turolmaysan joyingda qir'iz ham tinch olmaysan joyingda yuraging duqillab oyog'ingni tagidan o't chaqnab ketadi yugurib ketayotgan vaqtingda orqangdan xuddi qilich yalang'ochlab quvlagan yovni ko'rganday bo'lib qolasizlar kerak bo'lsa sportchilarimiz chiquvdi sizlardan bitta bizadan bitta qirg'izistondan bitta o'zbekistondan bitta oxiri nima bo'ldi u yoqda u baltat qildi bu yoqda bu baltat qildi nima bo'ldi oxiri qani qani ko'rdikmi nimanidir kim sher bo'lib chiqdi esdan chiqib ketdi to'g'rimi esiglardan chiqqan bo'lsa man eslatib qo'yishim mumkin qaysi biri yutib chiqdi o'rtada janjal bo'ldi bo'ldi проa boshqa narsa bo'lgani yo'q bir birini yomon ko'rish bo'ldi qirg'iz o'zbek bir birini yomon ko'rish bo'ldi ikkita sportchimiz deb yana aytaman youtubeda tiktokda yoqda turib kamerani orqasida turib qilib qo'yib keyin gapinlarga javob bera olmasdan chiqib kechirim so'rab yolvorib o'tir tur o'tir tur desa o'tirib turib yurmanglar tilinlarga javob beradigan bo'lsanglar chiqib gapiringlar nimanidir youtubega chiqib gapirib birovga so'kib qo'yish o'zi emas o'zinglarni bilib olinglar kimman kimga qarshi gapirib turibman u ham musulmon men ham musulmonman deyglar bir o'ylanglar fikr yuritinglar ongli inson sifatida fikrlanglar iltimos ayni hozirgi vaqtda karantin koronavirus kamta shunchalik zo'r bo'ladigan bo'lsanglar pulinglar oqib toshib yotgan bo'lsa shunchalik tiktok instagram youtubega chiqib pullarni mana shunaqasiga sochib yotibsizlar sig'mayotgan bo'lsa kam ta'minlangan oilalarga yordam beringlar shunchalik o'ziglarga sig'mayapsizlar mayka kiyimlaringizni yirtib tashlab sher bo'lib yotibsizlar sherliklaringizni yaxshilik yo'lida ishlatib ko'ringlar kam ta'minlangan oilalarga yordam berib o'zinlarni nima deydi g'ururinglarni o'zinglarcha his qilinglar qanaqa man shunaqa yaxshi odamman deb o'zinglarni his qilib yana yordam berib o'zilarga uyoqda u yoqda hech kim xato gapira olmaydigan yolg'on gapirolmaydigan kuch hech narsani hal qilmaydigan joyda o'lgandan keyingi joyda sizlarni himoya qiladigan qalqoninglarni yaratinglar bu yoqda mushaklaringizni reklama qilib bir birovga sakrab yurgandan ko'ra youtube ke, tiktok chiqib so'kinib yurgandan ko'ra ikkita millatni ikkita tentagi o'zinglarni yig'ishtirib olinglar orqanglardan shuncha kuchuk akillab yuribdi логичесki like o'ylanglar odam bo'linglar ikkita tentak tiktok orqasidan janjal qilib ketgan ikkita tentak hamma tiliga javob bersin agar gapirsa tiliga javob bersin undan tashqari birovni oilasi birovni millati qiz bolala ayol kishini o'rtaga qo'shib gapirish o'zi asli erkak kishini ishi emas birov birovdan qasdini olmoqchi bo'lgan uni yaqin odamiga yoki oilasiga qizi o'zini um, qizi yuradigan qizi emas o'zini qizi xotini boshqa onasidan so'kmasdan prосто o'ziga o'ziga аtakа qiladi o'g'il boladigan endi sizlar ham erkakman deb yuribsizlarda to'g'rimi so'kib qo'yib butun bir millatni sizlarga o'xshaganlarga qanchalik gapirma buni foydasi yo'q man lekin mana shu videoni qilgandan ko'ra bitta yordam murojaati qilganim ham yaxshi edi bilmadim bu videoni qo'yamanmi yo'qmi bu ham aniq emas man ham sizlarni orqanglardan yurgan akillab yurgan kuchukka o'xshab qoldim mana shu videom bilan hozir sog' bo'linglar omon bo'linglar o'zinglarni yig'istirib olinglar erkakmi'sazlar erkakka xos yashanglar erkakka xos o'linglar tamom pросто akillab yurmanglar internetda zabal qilib hamma joyi sizlardan boshqa o'zi o'rta osiyodagilardan boshqa o'zi bir birovni millatiga so'kib janjal qilib yuradigan odamlar yo'q desa ham bo'ladi bir biriga osilib janjal qilib yuradigan odamlar omon bo'linglar